Salom do'stlar, DTOUS kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda mana shu obunachimiz so'ragan Frag Pro Shooter o'yinini o'ynayapmiz. Zaqlab dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Har doimgidek videoni boshlashdan oldin like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Biz o'yinni boshladik. Karochi do'stlar, mana hozir o'yin boshlanyapti. Bu o'yin haqida qisqacha ma'lumot aytib o'tadigan bo'lsam do'stlar, mana xo'p, bizga opoqini berdi. Karochi do'stlar, bunda 5-5 match bo'ladi do'stlar. Lekin o'sha 5-5 o'yinchi ham sizlarni o'yinchilar bo'ladi. Faqat 2 odam o'ynaydi do'stlar bunda. Xo'p. Va bularda 2 narsa bo'ladi. Bazasida o'sha bazasida 2 narsani otib kelish kerak bo'ladi. 2 jamoada ham qaysi jamoa birinchi bo'lib o'sha narsalarni otib kelsa, o'sha jamoa yutadi do'stlar. Mana hozir ularning o'yinchilari mana u joyda yuribdi do'stlar. Xo'p, mana yordik yana bittasini. Va tepada mana ochkosi bor, 810 bo'pti. O'sha personajlarni o'ldirganimizda va bazasidagi 2 mana unaqa tojni rasmi turgan joyda narsasi bo'ladi. Hozir ko'ramiz do'stlar mana. Xo'p, odamlari yuribdi bu yerda. Mana shu opoqini beraverar ekanda, bu ham shopni olyam. Mana u tojga bunday mana bitta tepada ko'rinib turibdi. Mana shu tojga bunday bossak, hamma personajlarimiz mana shu joyga kelib, mana uni otish kerak bo'ladi do'stlar. Mana bitta shopni olib o'tib ketyapti. Xo'p. Mana do'stlar, mana shuni onangni bolalari hammasi kelib olibdi ular. Voy, shop to'lilar. Karochi do'stlar, mana shu 2 narsasi bor. Bazasida o'sha narsalarni otib tashlasa va personajlarni o'ldirsa, tepadagi ochkolari kamayib, qaysi jamoa ochkosi tugasa, vaqt tugaguncha o'sha jamoa, qaysi jamoa kam ochkoli bo'lsa, o'sha jamoa yutadi do'stlar. Karochi, hozir bizniki 800, ularniki 400 ochko. Hozir hamma o'ng tarafdagi nimaga hujum qilyapti endi? O'ng tarafdagi narsasiga, bazasidagi ochkosiga hujum qilyapmiz do'stlar. Chap tarafini yordik. Xo'p, mana bu joyda bitta shop to'layapti bizda. Xo'p, tegmayapti bunga o'qimiz aka, bu yoqqa shop to'li. Ma onangni bolasi, qayoqqa ketyapti bu shop to'li? Bu yoqdamiz biz. Ha ha. Yordik akalar, 345 qoldi ular ochkosi. Davay, 100 qopdi mana, mana shuni yorishimiz kerak ekan. Mana u loylak emay tursa yorib yubordik. Voy, onangni. Vashshi ketkizyapti bu jonni akalar. Yo'qol, shop to'li. Voy, ikkita bo'lib bizni otishyapti akalar. Mana mashinani yorib yuborishimiz kerak tezroq. Davay. Yaxshi, yordik akalar, yorib tashladik. Jonimiz vashshi kam qoldi, lekin ularning ochkosi 200 qoldi. Davay, mana shu ochkosini tugatib yuborsak. Voy, shop to'li, o'ldirish yordi akalar. Xo'p, ana endi 5 personajimiz, mana shuni tanlaymiz akalar. Bu ham vashshi kachok personaj. Hozir ko'rasizlar mana. Mana shu personaj yoqadi menga akalar. Mana shu 5 ichidan eng yoqqani mana shu bo'ladi menga. Xo'p, ularning ochkosi 140 qopdi do'stlar. Endi o'yinchilarni otishimiz kerak. O, ana o'n joyda biznikilar bor, haliginda ochkolarni otadigan. O'sha ochkolarni ular otmasligi uchun o'sha joylarni himoya qilishimiz kerak do'stlar. Keyin ular biz ochkoyimizni kamaytirib yubormaydi. Davay, ozgina qoldi ochkosi, ana uni qaranglar, vashshi kam qopdi. Xo'p, 0 bo'ldi akalar. Ye, gap yo'q. Bu o'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Mana eng ko'p ochkoni mana shu opoq qopdi, chunki eng ko'pida shunda o'ynadik do'stlar. Xo'p, gap yo'q do'stlar. Buni sizga ochkolarini tugatib yutib yubordik u shoptolini. Ana endi, xo'p, nima deyapti bu? Ayo, bunaqa kerak emas bizga, qochaver. Yana bitta match boshlaymiz do'stlar, xuddi shunaqa. Endi buni sizga ko'ramiz. Mana rasmida ham ko'rsatdi do'stlar, o'sha narsaga otsang ochkosi ketadi deb ko'rsatyapti. Yana mashimi, shop to'li ekan bu ham. Xo'p, mayli, mana u joyda bizniki turibdi, ko'rgan bo'lsanglar. Ular shu to'g'rida ketdik. Good luck deb yuboraylikchi. Omad deyapti. Oh, u ham srazu qaytardi-yu, omad deb. Xo'p, bu yoqda odamlar yuribdi akalar, personajlari. Ularni otishimiz kerak. Xo'p, bizning ochkoyimiz kamayibdi-yu boshidan. Mana mashinga bostik akalar, hamma personajlarimiz mashinga kelish kerak akalar. Ya'ni hujumchi personajlarimiz. Bu yerda himoyachilar ham bor, keyin mana shu laqalarni qo'riqlaydiganlar ham bor va hujumchilar bor do'stlar. Biz hozir hujumda yuribmiz. Xo'p, mana u shop to'lilar ham yuribdi-kan. Oho, hammasi mana shu yerda ekan, mana uni qaranglar akalar. Davay, ot buni. Yaxshi akalar, minus 30. Demak, har bitta personajni o'ldirganimizda minus 30 bo'lar ekan do'stlar. Davay, mana shuni yorib yuboraylik. 200 dan ochkolari bor ekan. Mana ularda ham. Xo'p, davay, tezroq, shop to'lilar kelyapti. Mana mana shunaqa qilib
birinchi pers nima edi? Ekranni oldiga o'tkazib olsa ham bo'lar ekan do'stlar. Bizga mana shu 3-chi view degani yoqadi do'stlar. Ya'ni odamda orqasidan ko'rsatib turadigan kamerasi. Xo'p. 440 qoldi akalar, ochkolari. Davay. Vuy onangni. Yomon o'ldirdi-yu. Davay, mana o'zimizni personaj tanlaymiz akalar, ketdik. Xo'p. Qani bu shoptolar, mana bittasi turibdi akalar, mana shuni yoramiz hozir desam, uchib ketdimi, nima bo'ldi bu? Davay, ozgina joni qoldi. Bizniki ham kamayib ketyapti akalar. Davay, onangni otishini. Vay, shoptola o'qlab o'tiribdi bu akalar. Mana u dirsillatardi biz. Davay, mana u tog'ani tanlaymiz akalar. Mana shu tog'a ham yomon o'ynavoradi. Ketdik. Hop, vau, gap yo, yoribdi-ku. Muzlatib o'ldiradi-da bu tog'a. Jonni olamiz akalar, jonimiz ozgina ketdi. Hop, tashqariga bitta loy chiqyapti. Mana shu loy kuzatib o'tiradi mana shu narsalarni. Hakka desa ham bo'ladi buni akalar. Mana shuni poylab o'tiradi. Mana uni yoribmiz o'zi do'stlar. Xo'p, davay, mana uni ot. Yaxshi, yana minus. Xo'p. Uya mana shunaqa dedi-yu akalar. Nice frag desek, nice frag deydi. Xo'p, 350 ochkos qopdi do'stlar ularni. 1 minut vaqt qoldi, bizniki 720. Davay, otishda davom etamiz. Mana shu tarafdan bitta loy otyapti meni. Davay, xuddi biznaki personaj ekan do'stlar. Jonimizni qaranglar, shop tolasi chiqib qoldi. O'ldir mana uni, yaxshi. 15 qoldi jonimiz. Jon olishimiz kerak akalar, jon. Jon qayerda edi, jon? Hop, 260. Vay onangni. Endi qaytib ketayotgan. Mana o'rtadagi bolaga o'tkazsak do'stlar, bu mana shunaqa mana u pakkani poylab o'tiradigan personaj do'stlar bu. Mana shunda hozir yorib kelamiz, borib biz do'stlar, poylab o'tirmaymiz unaqa. Biz borib yorib kelamiz. Ochkos tugayapti ularni, 55 qopdi o'zida. Davay. Davay, mana shundan otamiz. Hammasini otib tashlaymiz akalar. Davay. Ol mana uni desam, vay, oldimizga tushib qoldi-yu bu. Mina edi u akalar, mina. Yerga tashab qo'ysa, portlaydigan. Xo'p, 3 ochko qoldi, vaqt ham tugayapti do'stlar, demak. Gap yo, oxirida ham mana uni yordik akalar. Gap yo, bu o'yin ham o'z nihoyasiga yetdi. Yana biz g'alaba qozondik do'stlar. Mana u tog'a eng ko'p ochkoni olibdi, chunki eng ko'pida shu tog'ada o'ldirdi shekilli. Demak do'stlar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang va kommentariyada video haqida, o'yin haqida o'z fikringizni albatta yozib qoldiring do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito.uz kanali bo'ldi do'stlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.